Ushbu ajoyib va betakror maskan sizni qiziqtirib qo'ydimi? Bu ko'p qavatli uy tomida joylashgan xonadon. Assalomu alaykum. Men Imzo Beshyog'och showrumi menejeri Imonoy bo'laman. Bugun sizga o'ziga xos obyektimizni ko'rsatamiz. Ushbu obyekt Toshkent shahrining Chilonzor tumanida joylashgan ko'p qavatli xonadonga tegishli. Bu yerga showrumimiz tomonidan Tiara Twin Max BKO20 surmali tizimlari hamda maxsus to'siqlar va Termo 65 alyumin eshiklari o'rnatilgan. Xo'sh, ushbu obyekt nimasi bilan o'zgacha va betakror? Chunki obyekt ko'p qavatli uyning tom qismida ochiq havoda joylashgan. U o'zining jozibadorligi bilan hammani e'tiborini tortadi. Obyekt egasi Imzo mutaxassislari bilan maslahatlashgan holda ushbu betakror maskani barpo etgan. Biz ushbu obyektga umumiy 120 metr kvadrat mahsulot ishlatganmiz. Unda BKO20 surilma tizimi hamda Tiara Twin Max zamonaviy tizim o'rnatilgan. Tiara Twin Max tizimi funksionalligi va vizual jozibadorligi bilan alohida ajralib turadi va ushbu maskanni yanada qulay va shinam makonga aylantirgan. Siz ham xonadoningizda shunday shinam joy tayyorlashni istasangiz, Imzo showroomlariga murojaat qiling. Imzo, uyingiz uchun to'g'ri tanlov.